Hammaga salom do'stlar. Sizlar bilan yana o'sha stream sizni. Streaminglarni sizni qilishda davom etamiz do'stlar. Bugungi videomizda PUBG'dagi kundalik 10 ta xatoni ko'rib chiqamiz. Ya'ni siz deyarli bu xatolarni har kun qilasiz. Avval videoni ko'rishdan oldin do'stlar kanalga obuna bo'lib, like bosib qo'yishni unutmanglar. Sizlar uchun obuna bo'lish hech narsa emas, lekin men uchun juda ham muhim narsa. Va yaqinda biz 1K bo'lamiz do'stlar. 1K bo'lsak agar do'stlar, 1K bo'lish bo'lgan munosabatimiz uchun birorta bir konkursga start berib boramiz. Qani videoni boshlaymiz bo'lmasa. Birinchisi o'rtoqlar bu squad. Ya'ni siz squadda otishayotganingizda 3tasini otib nok qilmasdan aptichka ichishingiz bu xato bo'ladi. Ya'ni 3ta nok bo'lmagani, nok bo'lgani 4-tinchisiga sizni metga beradi qayerdaligingizni va kelib sizni otib o'ldirib ketishi mumkin. 3chalovga ham nok berib, keyin aptichka ichishingiz to'g'ri bo'ladi. Yoki вообще аптечка ichmasdan o'tsangiz bunisi ham to'g'ri bo'ladi. Ikkinchisi o'rtoqlar bu VPN, ya'ni PUBG'ga VPN orqali kirish. Bu ham juda katta xato hisoblanadi, ya'ni siz PUBG'ga VPN orqali kirganingizni bilib qolsa, ban berib yuborishi mumkin. Uchinchisi chust, ya'ni siz birorta bir streamerni chusti bilan o'ynashingiz kerak. Agarda o'zingizni chustingiz bilan o'ynasangiz ham bu juda katta xato hisoblanadi. Endi streamerlarni chusti sizga ozgina bo'lsa ham o'yinda foyda beradi. To'rtinchisi bu druziya, ya'ni siz matchga albatta o'zingizni druziyangiz orqali kirishingiz kerak. Bu masa padbordan yaxshi o'yin chiqmaydi. 5-inchisi sherikni otish. Agarda siz mana shunday sherigingizni otmoqchi bo'lsangiz, hazillashaman deb o'ziga jalb atashingiz va sizga akkauntingizni ban beraveradi. 6-inchisi komandadan uzoqlashish. Komandadan uzoqlashishga nima kiradi? Mana shunday samolyotda bir o'zingiz kartani boshqa bir burchagiga ketib borishingiz. Bu ham juda katta xato hisoblanadi. Agarda siz sheriklaringiz bilan birga yursangiz, ya'ni siz nok bo'lsangiz, bular sizga kelib ko'tarishi mumkin, yordam berishi mumkin. 7-inchisi do'stlar, suvga bez aruja tushish. Ya'ni masalan siz yo'ldan yo'lga o'tmoqchi bo'lsangiz, suvdan bez aruja tushish bu ham juda katta xato hisoblanadi. Chunki suvdan chiqar paytingizda sizni oldingizda otib o'ldirib qo'yishlari mumkin. 8-inchisi do'stinglarni ko'tarmaslik, ya'ni passivni tovarish bo'lish. Bunda ham sizga sheriklaringiz jalba tashlaydi va yana siz akkauntingizni ban berishi mumkin. 9-inchisi mikrofonda har xil dovushlar qilib baqirish. Va oxirgi va hammadan yomoni PUBG mod saytlardan kirib ustanovka qilib o'ynash. Bu ham 100% akkauntga ban beradi. Agar siz akkauntga kirib ko'rmoqchi bo'lsangiz, men o'zim buni sinab ko'rganman va akkauntim ban ekan. Bu 100% aniq do'stlar. Xo'sh do'stlar, video yoqdi degan umiddaman. Video yoqqan bo'lsa, albatta kanalga obuna bo'lib, like bosib qo'yishni unutmang. Sizlar bilan stream snayper bo'ldi. Ko'rishguncha.